Assalomu alaykum. Qayerga keldingizlar? Kim bo'lganlar eshitib, bahramand bo'lib ketinglar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh. Hurmatli aziz Ramazon ifori kanalimizni obunachilari, tomoshabinlari. Bugun inshaalloh Alloh taoloning fazli inoyati bilan Buxoro shahrida shu ziyoratgohlardan bittasi Bahouddin Naqshband hazratlarining ziyoratgohidamiz. Bir Qur'on o'qigan bo'ldik. Endi birodarimiz Baxtiyorjon inimiz, birodarimiz mana Alloh uchun do'stlashgan g'aybdan do'st bo'lgan, ya'ni g'aybdan do'st bo'lgan degani o almeshoqda hali biz yaralmay turib ruhlarimiz do'st bo'lib qolgan, shuning uchun ko'rib yaxshi ko'rib qoldik. Xuddi shunday. Shu kishi hozir bizga ta'riflarni aytib beradilar. Mehmonlarga ham, yana bu tomoshabinlarimizga ham amin. Manfaatli bo'lsin inshaalloh. Xo'p, yana bir bor assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xush kelibsizlar mehmonlarimiz. Qadamlaringizga hasanot, Alloh ziyoratlaringizni qabul aylasin. Mana biz turgan dargoh pirimiz Hazrat Muhammad Shoh Bahouddin Naqshband ziyoratgohlari. Hazratimiz Buxorodagi 7 pirlarning 7-chilari, eng kenja va eng mashhurlari. Butun dunyo bo'yicha tasavvuf, tariqat silsilasining 16-halqa pirlari bo'ladilar. Hazratimiz milodiy 1318-yil tavallud topganlar. Asl ismlari Muhammad ibn Muhammad Jaloliddin ibn Muhammad Burhoniddin bo'ladilar. Muhammad o'zlarining ismlari, Muhammad Jaloliddin otalarining ismlari, Muhammad Burhoniddin bobolarining ismlari. Bahouddin, Naqshband, Balogardon, Xoja-i Buzrug bu hazratimizga berilgan taxalluslar. Bahouddin dinning nuri, dinning husnu jamoli, dinning go'zali degan ma'nolarni bildiradi. Naqshband deyilishlariga sabab esa avvalambor kasb-u koru hunarlari naqqoshlik bo'lgan. Gilam, mato, yog'och, kimxobga naqsh chizib, naqsh solib, naqsh uymakorlik qilganlar. Lekin mashoyix va ulamolarimiz zikr qiladilarki, hazratimiz aynan Naqshband taxalluslarni olishlariga sabab Alloh taologa bo'lgan muhabbatlaridan, Allohning ism va sifatini qalbu, tilu har biri olayotgan nafaslari bilan zikr qilib, ilohiy ishq, ilohiy muhabbatni qalblariga naqshu band qilganlar. Shuning uchun Naqshbandiya tariqatiga asos solib, Naqshbandiya tariqati bilan mashhur bo'lib keladilar. Hazratimizning otalari qabrlari Madina-i Munavvarada haj safarda borib Madinada vafot etadilar. Ota tomonidan nasablari payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam avlodlariga borib taqaladi. Hazratimizning volidai muhtaramalarining ismlari Bibi Orifa xonim qabrlari shu dargohda taqriban 300-400 metr yuqori tomonda. Ona tomonidan nasablari esa payg'ambarimizning birinchi xalifalari Hazrat Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ga borib taqaladi. Ona tomonidan nasablari. Aziz mehmonlarimiz, Hazratimizning birinchi ustoz va pirlari Buxorodagi 5-pirimiz Xoja Muhammad Boboi Samosi bo'ladilar. Hazratimizni go'daklik chog'laridan farzandlikka qabul qilib o'zlari ta'lim va tarbiyalaydilar.
vafotlaridan oldin shogirdlari, davomchilari, ya'ni Buxorodagi 6-pirimiz Sayyid Amir Qulol hazratlarining tarbiyalariga vasiyat qilib topshiradilar. Bu ikkita ulug' pirlardan tashqari Qusam shayx hazratlaridan, Xalil ota hazratlaridan, Mavlono Orif Deggaromiy hazratlaridan ham tahsil ilm oladilar. Hazratimizning o'zlari milodiy 1389-yil vafot etadilar. 71 yoshlarida o'zlari yashab istiqomat qilgan hovlilari, biz turgan dargoh hovlilari bo'lgan. O'zlarining uylari kulbalariga dafn qilinadi. Yolg'iz hazratimizning qabrlari shu dahmaning ichida. Lekin siz u bizlar bu dargohda ko'rib turgan bu go'zal binolarni, bu yerdagi masjidu, madrasa, maqbara, dahma, ayvon, xonaqohlarni birontasini hazratimiz ko'rganlari yo'q. Hazratimizning vafotlaridan so'ng har bir zamonasining podshohlar, xonlar, amirlar, shahzoda va prezidentlar hazratimizga bo'lgan muhabbat va ixloslaridan o'zlaridan bir bino qurib, hazratimizga bag'ishlab meros qoldirib ketishgan. Aziz mehmonlarimiz, hazratimizning shiorlari dilbayoru dastur. Qalbingiz Allohda bo'lsin, qalbingizni Allohga bog'lang, qo'lingiz esa mehnatda bo'lsin deydi. Har bir inson bu o'tkinchi foniy dunyoda yashar ekan, bu dunyosini deb oxiratni deb bu dunyosini tark etmasin. Tarki dunyo ham qilmasin, dunyoga ham sho'ng'ib ketmasin. Ikkalasida barobar bardavom bo'lsin u har bir inson zohidlik yo'lini mahkam tutsin deydi. Zohidlik yo'li shunday yo'lki, zohiran xalq bilan, botinan haq bilan, zohiran dunyo ishi bilan bo'lsin, qalban, ruhan esa haqning ishqi, Allohning muhabbati bilan bo'lsin deydilar. Shuning uchun hazratimizning ta'limotlari ham insonning qalbi, uning nafsi va uning ruhini tarbiyalash bo'lgan. Alloh taolo hazratimizga shunday bir ulug' karomat berganki, insonlarni qalbidan o'tayotgan holatlarni bilib turganlar va suhbat jarayonida suhbatdoshlarni qalbiga ilohiy ishq, ilohiy muhabbatni naqsh qilib solganlar. Shuning uchun Naqshbandiya tariqati bilan mashhur bo'lib kelyaptilar. Alloh ziyoratlaringizni qabul qilsin. Barakalloh. Savollar bormi? Demak, mana birodarlar, Baxtiyorjon birodarimizga Alloh taolo ilmlarini rivojini bersin. Amin. Musulmonlarga foydali bo'lgan kishilardan bo'lsin. Mana bu kishidan biz tushundikki, demak, Hazrat Naqshbandiyni asosiy aytgan gaplari, qilgan ishlari va yetalagan yo'llari shuki, siz qaysi kasbda bo'lmang, siz vrach bo'lasizmi, Xuddi shunday. injener bo'lasizmi, boshqa bo'lasizmi? O'sha kasbingizni qilayotganingizda qalbingiz Allohga bog'lanib tursinki, ro'parangizdagi kishi bilan, xalq bilan muomala qilayotganingizda haqni ko'rib turganini esingizdan chiqarmang. Uni aldamang, haqqiga xiyonat qilmang. O'sha davolayotgan bo'lsangiz pora so'ramang, boshqa ishidan boshqacha nima qilmang. Haligi dunyo ishingizda oxiratdan qo'rqib turib qiling degan ekanda bu. Xuddi shunday. Har qanaqa kasbda, har qanaqa ishda. U haligi ibodat, namoz o'qiyotgan bo'lsangiz ham, dunyo ishini qilayotgan bo'lsangiz ham o'sha narsalarning egasi Haq taolo ekanligini bizga ta'lim qilgan ekanlar bu kishi. Alloh taolo bu kishining rahmatiga yozsin. Alloh taolo kelgan ziyoratchilarimizga qalblariga hidoyat, o'sha Naqshbandiy boshqa kishilarning qalblariga solgan muhabbati bizga ham qalbimizga Alloh taolo solib qo'ygan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qadamlaringizga